Yurtimizda koronavirus infeksiyasi tarqalishining oldini olish bo'yicha barcha choralar ko'rilyapti. Mutaxassislarning fikricha, ushbu xavfli virusdan saqlanishning eng maqbul yo'li karantin talablariga qat'iy rioya qilishdir. Tegishli vazirlik va idoralar vakillari bu borada kerakli tavsiya hamda ko'rsatmalarni, koronavirus bo'yicha eng so'nggi ma'lumotlarni tezkor taqdim etib borishyapti. Ayni daqiqalarda esa Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida Sanitariya epidemiologik osoyishtalik agentligi direktori Bahrom Almatov ishtirokida brifing o'tkazilyapti. Keling, hozir ushbu tadbirni to'g'ridan-to'g'ri efir orqali birgalikda kuzatsak. Marhamat. Qanaq tushirganingizni boshlaymanmi? Ничего не говорите, просто смотрите в камеру. Камера не Вот, Ассаламу алейкум. Hop, tuttursun. Oldu, gitti. Bakalım. Vay, fazla. Orta çizgilerin mi? Kabitteler ne yapıyorlar da? Size karayın mı? Assalamu alaikum, hurmatli yurttaşlar. Xabaringiz bor, koronavirus infeksiyasi dünya bo'ylab tarqalishda davom etmoqda. Kasallar soni ham, kasallik qayd etilgan davlatlar soni ham ortib bormoqda. Bugungi kunga kelib 171 davlatda 307 ming nafardan ortiq bemor qayd etilgan. Ushbu kasallikdan 92 mingdan ortiq nafar kishilar sog'aytirilib, 13 mingdan ortiq bemor vafot etgan. Kasallik ko'p qayd etilgan davlatlar qatorida Xitoy 80 mingdan ortiq, Italiyada 53 mingdan ortiq, Ispaniyada 25 ming, Germaniyada 22 ming, Eronda 20 ming, Rossiya Federatsiyasida 306 nafar, qo'shni Qozog'iston Respublikasida 53 nafar, Qirg'iziston Respublikasida 14 nafar kasallik qayd etilgan. 22 mart holatiga soat 16 ga qadar O'zbekiston Respublikasida ham ushbu kasallikni 22 ta holatda qayd etilgan etildi. Uzr 43 nafar bemorlar kasal qayd etilgan. Sog'liqni saqlash vazirligi sanitariya epidemiologik osoyishtalik agentligidagi qoshidagi tuzilgan shtab o'z faoliyatini uzluksiz davom ettirmoqda. Ushbu shtabimizga fuqarolarimizdan ko'plab savollar kelmoqda. Ushbu savollarni ayrimlarini sizga o'qib berib, ularga javob berishga harakat qilamiz. Demak, birinchi savol bemorni chetda elda operatsiya qilishi zarur bo'lsa, operatsiya qilish uchun chetga chiqsa bo'ladimi? Qanday tartibda degan savol kelib tushgan. Bugungi kunda xabaringiz borki, xalqaro reyslar, avia reyslar to'xtatilgan, boshqa davlatlardan ham kasallik qayd etilganligi munosabati bilan, qolaversa O'zbekistondagi kasallik qayd etilgan bo'lganligi uchun bizni fuqarolarimizni o'sha fuqarolarga boshqa davlatlarga borishida ham belgilangan kelishuvlar jarayoni bo'lmasa, ularni kasallikka qabul qilish masalasi muammoga aylangan. Shuning uchun biz tavsiya qilmaymiz. O'zimizni Sog'liqni saqlash vazirligidan tizimidagi barcha davolash muassasalarida ham zamonaviy asbob-uskunalar bilan ta'minlangan mutaxassislarimiz yetarlicha bilim va malakaga ega. Shuning uchun o'zimizni mamlakatimizda davolash choralarini tavsiya etamiz. Keyingisi shunday fuqaro savol berishibdiki, men deylik Boysun tog'larining chekka hududida yashayman. Qo'shnim yaqinda Fransiyadan kelgan. O'zimda esa quruq yo'tal paydo bo'ldi. Shunda tekshirish uchun albatta Toshkentga kelishim kerakmi? Qishloq vrachlik punktlarida bu borada qanday ishlar qilinmoqda degan savol kelib tushdi. Mamlakatimizning barcha hududlarida, mahallalarida qishloq vrachlik punktlari, oila poliklinikalari hamda davolash muassasalari mavjud. Barcha aholini tibbiy xizmat bilan qamrab olingan. Bugungi kunda tibbiyot xodimlari tomonidan ushbu infeksiyaga qarshi kerakli chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda, jumladan kasallikni erta aniqlash, kasallikka chalinishi mumkin bo'lgan, ya'ni chet elga borib kelgan fuqarolar yoki o'sha fuqarolar bilan muloqotda bo'lgan shaxslarni o'z vaqtida aniqlab, ularni sog'lig'i ustidan doimiy ravishda 14 kun mobaynida kuzatuv ishlari amalga oshirilmoqda. Agarda shunday holat bo'ladigan bo'lsa, demak siz
qishloqlashlik punktiga murojaat qilishingiz mumkin. Ular orqali kasallik belgisiga qarab turib, infeksiyangiz ko'rgidan o'tgan holda viloyat markazidagi, ya'ni Surxondaryo viloyat sanitariya epidemiologik osoyishtalik agentligi qoshidagi virusologik laboratoriyaga analiz topshirishingiz mumkin. Tahlil natijalari 5 soat, 6 soatda tayyor bo'ladi. Siz namuna topshirganingizdan keyin o'sha yerda o'zida natijani kutib, keyin xotirjam uyingizga qaytishingiz mumkin. Keyingisi uydan chiqmasdan turib analiz topshirish iloji bormi? Shu variant ishlab chiqilmoqdami degan savol qo'yilgan. Avvalambor kasallikka gumon qilinganda, ya'ni fuqaroda shunday ehtiyoj tug'ilsa, avvalambor infeksionist bilan vrach bilan maslahatlashish kerak. Kishida qayd etilayotgan belgilardan kelib chiqib turib analiz topshirish belgilanadi. Lekin bugungi kunda bu amaliyotga joriy etilmayapti. Sababi bor bo'lgan barcha davolash muassasalarimizdagi ushbu kasallikka tekshirishga jalb qilinadigan xodimlarimiz uzluksiz tizimli ravishda amalga oshirilmoqda. Agarda ushbu analizni olish imkoniyatiga bo'lgan mutaxassislarimiz soni yetarli darajada bo'lsa, bu kelgusida ko'rib chiqilishi mumkin. Keyingi savol, Toshkent shahrida propiska bo'lmasa, fuqarolarni poliklinikalar qabul qilmas edi. To'satdan tobim qochib qolsa, qayerga murojaat qilaman? O'zim Toshkent shahrida ishlayman. Albatta, har qanday fuqarolarimiz, bu O'zbekiston fuqarosi ro'yxatdan o'tkazilishi qat'iy nazar, manzilga qat'iy nazar, u yaqindagi agar zarurat tug'ilsa, davlat muassasalariga murojaat qilishlari mumkin. U yerda birinchi yordam ko'rsatiladi. Agarda koronavirus infeksiyasiga gumon qilinadigan bo'lsa, barcha davlat muassasalarimizda ushbu kasallikni o'z vaqtida erta aniqlash hamda tashxis qo'yish bo'yicha mutaxassislarimiz tayyorgarlikdan o'tgan. Toshkent shahrida tashqari koronavirus yana qaysi viloyatlarda aniqlandi degan savol kelib tushdi. Bu bitta holatda Xorazm viloyatida qayd etilgan bugungi kunga kelib. Lekin shuni biz yaxshi bilishimiz kerakki, kasallik belgilari hamda laboratoriyada tahlillari asosida oxirgi tashxis qo'yiladi. Bir kunda davlatimizga bugungi kunda 4 mingdan ortiq fuqarolarimiz boshqa davlatlardan qaytishmoqda. Albatta, ularda ham ushbu kasallikka tekshirish, ularni kasallikka gumon qilish nuqtai nazaridan biz tibbiyot xodimlarimiz tibbiy ko'rikdan o'tkazilib, tibbiy nazorat ishlari amalga oshirilmoqda. Demak, boshqa hududlarimizda ham kasallikka gumon qilinib, ularni koronavirus infeksiyasiga bor yo'qligi tekshirish yo'lga qo'yilgan. Viloyat sanitariya epidemiologik osoyishtalik agentligining virusologik laboratoriyalarida ushbu kasallikni laboratoriya tahlillarini o'tkazish ishlari olib borilmoqda. Bugungi kunda mana shu ishlarni to'laqonli amalga oshirish uchun qo'shimcha yana 32 ta laboratoriyalarimizni jalb qildik. Bugungi kunda yana Rossiya Federatsiyasidan 14 ming test sinamasi xarid qilib olindi. Hamda hozirda ushbu imkoniyatlarimizni yana oshirish, mutaxassislarimizni tayyorlash masalasi bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda Ukrainada koronavirus davosi topildi degan ma'lumotni o'qib qoldim. Ushbu ma'lumot haqiqatan qanchalik yaqin degan savol kelib tushibdi. Ushbu koronavirus kasalligiga, ya'ni virusga qarshi to'g'ridan-to'g'ri ta'sir qiluvchi yagona dori vositasi topilmagan, lekin ushbu kasallikka chalingan bemorlarda virusga qarshi preparatlar hamda inson immunitetini oshiradigan immunomodulyator preparatlari yaxshi yordam bermoqda. Bugungi kunda Xitoy tajribasidan kelib chiqib, yaxshi samara beradigan dori vositalari, davolash standartlari butun dunyoda keng joriy etilmoqda. O'zbekiston tibbiyot xodimlari ham, olimlari ham ushbu tajribani o'rgangan holda davolash standartlarini yaratgan hamda bugungi kunda qayd etilgan bemorlarni o'sha standartlar asosida samarali olib borishmoqda. Nima uchun Riga va Erondan kelganlar aynan Namangan viloyatida karantinga qo'yildi degan savol kelib tushibdi. Albatta, hozir aviaqatnovlarni amalga oshiruvchi
10 bitta xalqaro aeroportimiz mavjud. Mana shu aeroportlarimizdan tashqari ushbu yo'lovchilarni, demak, fuqarolarni qabul qilib 14 kunlik saqlash imkoniyatiga ega bo'lgan muassasalarimizni joylashgan o'rni nuqtai nazardan bu shunday qarorga kelingan. Nafaqat Namanganda, mamlakatimizni o'sha xalqaro aeroportlar bor bo'lgan boshqa hududlarda ham shunday maskanlar ko'rib chiqilib, ularga tayyorgarlik o'tkazilmoqda. Bugungi kunda 6000 dan ortiq chet eldagi fuqarolarimiz O'zbekistonga olib kirilib, ular sanatoriya, shifoxona hamda boshqa dam olish oromgohlarini, sog'lomlashtirish oromgohlarini moslashtirilib, o'sha yerda saqlash ishlari o'tkazilmoqda. Keyingi savol 14 kunlik karantinda saqlanayotgan saqlayotganlarni oziq-ovqat bilan ta'minlash qay tartibda amalga oshirilmoqda? Albatta, bu ish bugungi kunda davlat o'z bo'yniga, zimmasiga olgan, olib kelingan fuqarolarni 14 kun mobaynida 3 mahal issiq ovqat, qolaversa madaniy hordiq chiqarish ishlari, ularni ma'naviy nuqtai nazardan tegishli ehtiyojlarini qondirish uchun sharoitlar yaratish hammasini davlatimiz o'z zimmasiga olib, tekin joy, tekin ovqat bilan ta'minlab kelmoqda. Undan tashqari, ularga ko'rsatilayotgan tibbiy, maishiy xizmatlar hammasi davlatimiz tomonidan amalga oshirilmoqda. Kasallikni yashirib boshqalarga yuqtirganlikka javobgarlik belgilanganmi degan savol qo'yilibdi. Ha, albatta belgilangan. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 54-chi moddasi hamda jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan kasallikni yashirgan, noto'g'ri ma'lumot bergan yoki kasallik yuqib ketishiga, tarqalib ketishiga sharoit yaratgan shaxslar, mansabdor shaxslarga nisbatan tegishli sud tartibida choralar belgilangan bo'lib, eng kam oylik ish haqining 3 barobaridan to 6 oy qamoq jazosigacha, hattoki jinoiy javobgarlik kodeksida yetkazilgan zararga qarab turib 5 yil qamoq jazosigacha belgilangan choralar mavjud. Ishlatilgan niqoblarni qayta ishlatish yoki ishlatilgandan keyin dezinfeksiyalash va qanaqadir ahamiyatli degan savol qo'yilibdi. Albatta, niqoblarni turiga qarab, ularning sifatiga qarab ishlatish muddatlari belgilangan. Bu to'g'risida biz sizlarga ko'p ma'lumotlar berganmiz. Demak, oddiy niqoblarimiz 3 soatdan 4 soatgacha sharoitga qarab ishlatilishi kerak. Ishlatilib bo'lingandan keyin ular bir martalik bo'lganligi uchun oddiy sharoitda, demak, chiqindilarga, urnalarga solib yo'qotish mumkin. Undan tashqari uzoqqa chidaydigan, uzoq muddatga chidaydigan respiratorlari bor. 8 soatlik M95 respiratori. Uni ham ishlatilgandan keyin chiqindi urnasiga solib yo'qotish mumkin. Kasallanganlarning tuzalish darajasi qay darajada? Xabaringiz bor, ushbu kasallikni kelib chiqayotgan o'lim ko'rsatkichlari 3%dan 7%gacha, o'sha davlatda tarqalganlik darajasi, undan tashqari kasallikni, ya'ni virusni LS formalari bor. Ushbu formalarga qarab turib, bundan tashqari bemorni immuniteti, uni holati, uni yoshi va boshqa ijtimoiy yashash sharoitlariga bevosita bog'liq kasallikni bugungi kunda to'liq sog'lomlashtirilishi, demak, agar maksimum 7%gacha o'lim bo'ladigan bo'lsa, 93%gacha sog'ayishi kutiladi. Bugungi kunda kasallanganlardan 60%dan ortig'i sog'aytirilgan. Ushbu kabi savollar shtabimizga ko'plab kelib tushmoqda. Mamlakatimizdagi tashkil qilingan call markazlarda tinimsiz yerda malakali mutaxassislarimiz xalqimizni qiziqtirgan savollarga javob berib, ishlarini uzluksiz davom ettirmoqda. Salomat bo'ling.
Respublika bosh davlat sanitariya vrachi Bahrom Almasov tomonidan ta'kidlanganidek, mamlakatimizda koronavirus infeksiyasi bilan kasallangan bemorlarning soni ayni daqiqalarda 43 nafarga yetgan va Respublika maxsus komissiyasining topshirig'iga binoan kasallik mamlakatimiz bo'ylab tarqalib ketmasligini oldini olish bo'yicha zaruriy chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Bu borada shuningdek fuqarolar tomonidan kelinayotgan, murojaat qilinayotgan murojaatlarga ham doimiy ravishda javoblar berib borilyapti. Ayni kabi brifinglarda. Biz mavzuga keyingi dasturimizda yana to'xtalamiz. Studiya